Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan poytaxtimiz hududida profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Dastlabki manzil yosh o'g'il-qizlar tahsil olayotgan O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti qoshidagi akademik litsey bo'ldi. Bu yerda yo'l patrul xizmati inspektorlari o'quvchilarga harakat xavfsizligi qoidalariga amal qilish zarurligi, piyoda ham, haydovchi ham yo'l qatnovi qismida talab va qoidalarga so'zsiz rioya qilishi zarurligi ta'kidlab o'tildi. Yo'l transport hodisalarining ayanchli oqibatlari haqida videorolik namoyish etilib, ularning kelib chiqish sabablari tushuntirildi. Statistikaga ko'ra, yo'l transporti bilan bog'liq huquqbuzarlik va jinoyatlarning ko'pi avtomobil yuvish shoxobchalarida, ya'ni yangi ishchilar tomonidan sodir etilar ekan. Shu sababdan profilaktik tadbirlar aynan shahrimizdagi bir qancha avtomobil yuvish markazlarida ham olib borildi. Bu yerda fuqarolarni ishga qabul qilish tartibi, mehnat kodeksi talablariga muvofiqligi o'rganildi. Me'yoriy qoidalar tushuntirib o'tildi. Asosiy masala yuvish uchun tashlab ketilgan mashinani haydash ortida javobgarlik borligi eslatib o'tildi. Profilaktik tadbirlar tungi vaqtda ham davom ettirildi. Mana bu vaziyatda avtomobil haydovchisi svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'iga bo'ysunmay harakatlangani uchun inspektor tomonidan to'xtatildi. Yana bir holatda esa Cobalt egasi yo'l harakati qoidalarining 5-5 bir tomonlama harakatli yo'l belgisini buzganligi uchun inspektor tomonidan to'xtatildi. Tadbirlar davomida shuningdek bir nechta avtomashinalar to'xtatib hujjatlari tekshirilganda ba'zi shaxslarda haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Hurmatli piyoda va haydovchilar, yo'l harakati qoidalariga doim amal qiling.